Sarpo. Qanday sarpodan ko'nglim to'lgan bo'lardi. Otam meni mard, mehnatsevar va mas'uliyatli bo'lishga o'rgatgan. Hammasiga erkakchasiga bardosh berganman. Sinovlarni sabr bilan yengib kelaman. Zarur vaqtda yordam berishdan, mehrimni ko'rsatishdan hech ham uyalmayman. Bahslarni erkakchasiga hal qilishga odatlanganman. Halol mehnat nonini yeb katta bo'lganman. Sinovlardan yorug' yuz bilan o'tishda tinmay o'qib o'rganish va faqatgina o'z bilimimga ishonaman. Maqsadimdan ortga qaytmay, dadil oyoqqa turganman. Ba'zan esa yurakda hayajon paydo bo'lib, qaror qabul qilishga qiynalib qoladi odam. Baxtga erishishda esa qalbni eshitish, mana bu haqiqiy erkakchasiga qaror. Akio bola, siz nima deysiz endi? Kelin tomondan sarpo kerak emas. Barchasini o'zim hal qilaman. Chunki meni erkak qilib tarbiyalashgan. Ishonch erkakchasiga.